aushti uchun kutib turgan va bular ko'pincha aloqadadi saylovda qatnashsa ray bersa afg'onlar ham bu yerda ikki port bo'lgan bitta ko'p tushunadi kelajak uchun afg'on xalqiga va afg'onistonda juda muhim siyosatlariga va qila oladiki afg'onistonna vaziyatida o'zgarish kelsa deb ko'proq tramp trampga saylovga ray bersalar va bir xil odamlarki afg'onistondan kelgan bular toza bular ko'p aloqadadiki xarishga komila harisda ray bersa bular ham istaydiki shu siyosati hamriko afg'onistonni qiboliga qancha o'nimli, qancha ta'sirli deb ko'rib turadi ammo bu oldingi davralarda uh, jobaydan va komilaris bular uh, afg'oniston uchun uh, uh, katta o'zgarishlarni keltirdi uh, afg'onistonga afg'onistondan uh, hamma nervlarni boqqa chiqargani uchun uh, ko'pincha kup afg'on xalqlariki amerikada yashaydi ozgina o'sha norizialikli xafa bo'lganlarini bildirgan ammo eski bu yerda saylovga aloqasi bor bular istaydiki trom bilan kelishsa hozirgi ko'bi afg'on kommunistlar trompdan himoyatini e'lon qilgan tromp hoarimyonida afg'onistonda hech zamon istamaydiki jang bo'lsa jang deb istaydiki tugatsa bu asosan afg'onlar ham umidi borki agar tromp yo uh, jamrixola uh, intiqobotni barinda bo'lsa yo yutuq yutsa uh, qil oladiki bu uchun afg'onistonda bir uh, sul kelsa afg'onistonni qiyinchiliklari ozaysa afg'onistondan bir taomili siyosiy yaxshi qo'lga uh, olsa lekin siz aytyapsizki avvalroq kelgan afg'onistonliklar trampni qo'llashyapti şey va yaqinda kelgan afg'onistonliklar kamala Harrisni qo'llashyapti deb nima uchun bu kabi farq bor o'rtada nima uchun yangi kelganlar Kamala Harrisni qo'llashadi haqiqatan yangi kelgan afg'onlar uchun Kamala Harris va demikrola nisbat ba o'sha jamuriholar ozgina initofazillo chunki bular ko'proq ko'pincha ayollar haqida va ijtimoiy faoliyatlari xususan o'sha adolatli barobarlik uchun ko'proq fikr mulohizalari bor toza kelgan afg'onlar bular istaydiki haddaqal afg'onistonda ayollar sohasida ishlar bo'lsa u uh, aqlarida eshitsa komila haris o'sha polisisi nisbata afg'oniston xovar miyona shu mantiqalarda juda ta'sirli va buni bu ta'sirli sababidiki uh, afg'onlar istaydiki uh, demokratlar bilan bo'lsa demikrotlarni uh, o'sha dunyoda uh, o'sha polisi shudiki dunyoda o'sha adolat haqiqiy shaklga tamsil bo'lsin shuning uchun ham demokratlar bitta ayolni prezident sifatida tanlagan va oldingi davraga ham tanlab edi mana sizning kuzatuvlaringiz asosida mana shu trampni qo'llayotgan afg'onistonliklar bilan kamala harisni qo'llayotgan afg'onistonliklar o'rtasida nisbat qanday qaysi birining guruhi ko'proq qaysi birining soni ko'proq Uh, men tajribamcha men ko'pincha uh, vatandoshlar afg'onlar bilan suhbatlashdim ular ko'p uh, aloqa qurgan qurganki bo trampda va ularni uh, ko'proq endi bular amerika afg'onlarni e, bular ikki fikri bor ham amerikani istaydilar va ham afg'onistonni buning uchun trump ko'proq tamarkuzi amerikani ish ishlariga ich, ich, ichki ishlariga tamarkuz qiladi va hamma narsani deydi amerikani o'zida bo'lsin amerikadan tashqari chiqmasin urush bo'lmasin dunyoda biza pul urush uchun pul masrab qilmaylik hamma narsa amerikani o'zida bo'lsin amerika qancha pulki o'zi tashqari mamlakatlarga uzatadi shuni uzatmay amrikoni xalqiga tuzataylik amerika bu qiyinchiliklardan chiqsin hozir tramp ko'proq dag'dag'asi shudiki mana bor dardi chegarani yopsa hech g'ayriqonuniy eiyo mojirlab amerikani ichida kelmasa lekin shu yerda bir qiziq masala paydo bo'lyaptida demak afg'onistonliklar o'zlari muhojir bo'lib kelishgan amerikaga va lekin trampning muhojirlarga qarshi siyosatini qo'llashyapti şey shunday bo'lib chiqyaptimi muhojir e, juda ko'paygan shu asosdan e, tramp e, o'sha şart... eski o'sha xafalikni nisbatan bu ishlar ko'rsatadi ammo tramp va komilaris bu mavzudan difo qiladi aytadiki biza haqiqatan shu zamon biz edikibiz afg'onistondan chiqsak va bundan tashqari biza istamaymizki ko'proq o'sha imkoniyatni afg'onistonga yuborsay va afg'onistongai biza uchun v manofi uchun millatni manofisi uchun uncha ta'sirli emas deb demak hozir amerikada yashayotgan afg'onistonliklar qaysidir ma'noda amerikani hozirda joriyda vatan deb bilishadi va shuning uchun amerikani ichidagi o'zgarishlarga ko'proq umid qilishmoqda shundaymi menimcha ko'proq shu af'onlikki men bular bilan ko'rishganga ayt, bularni o'sha aytilmoqchi shudiki ko'proq amerikani oh ichki ishlariga va faoliyatlarida ko'proq aloqaga va trump ena shu sohada ko'pincha qo'li ustun va istaydiki amerikaga har ish bo'lsa amrikoni o'zida bo'lsa va hamma narsani tashqi mamlakatlarda tugatsa u xotima bersa anqadarki bular istaydi ko'p bo'lsa u o'sha biza uchun ta'siri yaxshi emas chun amerikaga biza juda qiyinchiliklarga qolib ketdik bu axirda buning uchun biza istaymizki amrikoni o'sha o'z ishlari uchun uh, zarurdiki bir odam uh, prezident bo'lsa u bizani yetsa bizarni bu yerda bular har qaysi o'ttiz yil qirq yil ellik yil kelgan bularni avlod bolalari katta bo'lgan bu asosan bular istaydiki o'sha bolalarini ifozati uchun o'zlarini yaxshi hayot qurishi uchun ammo e, toza afg'onlik kelgan ularni orzusi istagi shudiki bir bi e, siyosat bo'limida ishlayotgan odamlar bir nizomilar bular kelgan bular bular bula ham bir bir qismati trompdan himoyat qildiki hadaqal afg'onistonga agar hech o'zgarish ham kelmasa qal sulh kelsin haddaqal afg'onistonni o'sha qiyinchiliklariga hamma o'z oynasiga afg'onistonni ko'rsin uh, afg'onistonga bir sulh subot mantiqaga kelsinki biza shu qiyinchiliklarni xotima beraylik